이제 koreyalik kuyov keldi. 안녕하십니까. Turibdi. Ha. Kuyov deysizmi nima? Qo'yamasa. Chiroyli ekansizmi? Koreyada ishlayapmiz, bizga qo'yolmaysiz. Turibdi. Kutasanaka. Kiringlar, harakat ketdi. Yo'llar. Kelinni ko'raylik, kelinni ko'raylik. Oh, qo'yamasajon, bizda kelinni ko'rish pulli. Ko'r mana. Mana, mana. Oshi-yoy-yoy, oshi-yoy-yoy, oshi-yoy-yoy. Qani, qani, kuyovlar, qani, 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 qani? Voy, Qo'samasajon, a siz dollarda bering. Voy, yashang, yashang. O'tang. Koreyadagi ish nima bo'ldi yoki hal qildingmi? Kutasanaka. Ko'tasin emas, to'xtasin izmi? Nima yig'laydi bular? Qo'yamasajon, qalin pulni bermaysizmi? Qancha? 2000 dollar, 2000 dollar. Sanalgan? Sanalgan. Yaxshi, mayli, kech bo'lmasdan boringlar. Baxtli bo'linglar. Avval pulni berasan, keyin o'tasan. Bularda 7 yoshdan 70 yoshgacha pul sarar ekan. Koreyada yangilik yo'qmi? Yuring, tez, tez, tez. Yo'q ekanda yangilik ha unda hali. Onasiga qistiring, xolasiga qistiring, artistga qistiring, otasiga. Ozga qisib turing. Ulgurmayman. Ko'zingiz ko'rmi? Allergiya chaqirmaydi. Aylanay sizdan 50 dollar. Kimsizlar? Ey, kelinni ko'rish pul, otasiga qalin pul, onasiga pul, unisiga pul, enasiga eriga pul. Ya nima faqat sizlarda pul, pul, pulmi ha? Nima bo'ldi? Eri bo'ldi.